Uchinchi savol, bittasi hajga borolmaydiganlar Imom Buxoriy qabrini ziyorat qilish haj o'rniga o'tadi debdi. Fatvoni bergan odamni surishtirsam, islom diniga umuman aloqasi yo'q. Buni hech tushuntirib bo'lmayapti. Oldindan rahmat debdilar. Buni tushuntirib o'tirmang, tushuntiradigan gap emas, safsata, bekor gap. Haj ibodati o'rnini boshqa hech bitta ibodat bosmaydi. Savob ma'nosi bor, savob ma'nolari bor. Masalan deylik, Ramazonda umra qilsa hajni savobi beriladi degan yoki bomdod namozini masjidda jamoat bilan o'qigandan keyin quyosh chiqqunga qadar zikr qilib o'tursa, unga umra hajni qabul bo'lganligining ajri haqida va'dalar bor. Bular hammasi ajrlar. Hadislarda kelgan, sobit sanatlarda kelgan tavsiyalar, lekin Buxoriyni qabrini ziyorat qilsa haj o'rniga o'tadi deyish bir ma'noda kufr gap. Tekshirganingiz to'g'ri bo'pti, aytgan odamning kimligini tekshirish kerak. Tekshirsangiz islomga aloqasi yo'q odam bo'lib chiqadi, u aniq. Islomga aloqasi bor odam, musulmonchilikdan biroz saviyasi bor odam bunga o'xshagan gaplarni gapirmaydi.